bir tanishim o'tgan kuni so'rab qoldi to'rt rakatli sunnat namozining uchinchi va to'rtinchi rakatlariga zam sura qo'shib o'qimayotgan ekan o'zi uch to'rt yildan beri namoz o'qiydi endi mana shu zam surasiz o'qilgan sunnat namozlarining hukmi qanday qazosini o'qiydimi yo'q qazosini o'qimaydi zam sura vojib hisoblanadi namozlar sunnat namozlarida zam sura vojib hamma to'rt rakat bo'lsa to'rt rakatida uch rakat bitr bo'lsa uch rakatida ikki rakat bo'lsa ikkala rarakatida zam sura vojib tarki vojib qilgan kishi asli sajaysau qilishi kerak lekin sajda sajayani unutib qo'ygan bo'lsa yoki sajda sa qilishni bilmagan bo'lsa mana shu odamga o'xshab o'zi fut farz qilib o'qiladi deb o'ylagan ekanda bunda sajda sa soqit bo'ladi namozi nuqson bilan hisobga o'tgan bo'ladi uni qazosini o'qib o'tirmaydi